Jahongirga Cambridge o'quv markazida ingliz tilini o'rganmoqchiman-da, lekin Cambridge'dagi kurslar narxi biroz qimmatroq. Savolim shuki, nima uchun aynan kurslar narxi ozgina qimmatroq? Sabablari bormi? Bu eng ko'p beriladigan savollardan bittasi. Bu savolga shunaqa javob bergan bo'lardimki, barcha narsani qimmatrog'i va arzonrog'i bo'ladi. Misol uchun, telefonni ham siz xohlasangiz arzonrog'ini olishingiz mumkin, xohlasangiz qimmatrog'ini. Bu sizning o'zingizning shaxsiy qaroringiz va bunda sizni hech kim majburlamaydi. Cambridge o'quv markaziga keladigan bo'lsak, o'rta hisobda ingliz tili kurslari 640 ming so'm turadi. Endi agar inson ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lsa, Cambridge kelish shart emas. Chunki ingliz tilini onlayn bepulga ham o'rgansa bo'ladi. Ya'ni sizga faqatgina ozgina ishtiyoq, qat'iyat va intizom kerak bo'ladi. Endi Cambridge o'quv markaziga o'quvchilar nimaga kelishadi deb savol beradigan bo'lsak, ular ingliz tili bilan birgalikda o'zini avvalambor o'zgartirish uchun, o'zini hayotini o'zgartirish uchun kelishadi. Chunki Cambridge o'quv markaziga kelgan inson birinchi o'rinda aynan intiluvchan yoshlar muhitiga tushadi. Oldiga katta maqsad qo'yadigan, motivatsiyasi yetarli darajada bo'lgan, o'zini maqsad sari haqiqatda qattiq ishlay oladigan insonlar davrasiga tushadi. Uni atrof muhiti o'zgaradi birinchi o'rinda. Va undan so'ng u harakat qilishni boshlaydi. Har xil tadbirlarda ishtirok etadi, mashhur insonlar, muvaffaqiyatli insonlar bilan ko'rishadi, unda intizom paydo bo'ladi, dunyo qarashi kengayishni boshlaydi, har xil tadbirlarda ishtirok etadi, har xil turlarga borishi mumkin. Ya'ni butunlay biz paydo qiladigan muhit aynan insonni nafaqat ingliz tilini o'rganishi, balki uni fikrlashi, hayoti o'zgarishiga sabab bo'ladi. Qisqacha qilib aytganda, ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz, Cambridge'ga kelish shart emas. Agar hayotingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, unda Cambridge'ga kelishingiz albatta shart.